Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi yessir ve la tuassir ve temmin bil hayr. Ve bike nesta'in ya fettah. Muhterem azizler, bugünkü sohbetimiz İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinin El Cami'us Sahih eserlerinden. Hop, 7. hadisini örgenemiz. Demek, bed'ul vahiy, yani vahiyning boshlanishligi to'g'risidagi bobdagi 7-chi hadis ushbu bobning eng oxirgi hadisi hisoblanadi. Shu bilan birgalikda bu hadis biroz uzunroq. Bu hadisni boshlashligimizdan oldin mana shu hadisni atrofidagi so'zlar bilan tanishib o'tishligimiz lozim bo'ladi. Chunki bu hadisda payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tomonidan Xo'p, Rumning podshohi Heraklga jo'natilgan maktub haqidagi voqealar zikr qilinadi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makka mushriklari bilan Hudaybiya sulhini tuzdilar. Hammamizga ma'lum, bu sulh nihoyatda mashhur. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu sulhni tuzganlaridan keyin Bu sulh tinchlik sulhi edi. Makka mushriklari bilan musulmonlarning o'rtalaridagi tinchlik sulhi, ya'niki urushni to'xtatib, bular bir bitimga kelishgan bir payt edi. Ana shu muddat ichida payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam atrofdagi mamlakatlarga o'zlarining payg'ambar ekanliklarini e'lon qilib, islomni da'vat qilishlik uchun maktublar jo'natib, dinlarini tarqata boshladilar. Ana o'sha paytda endi arablarning ham karvonlari tijorat uchun bemalol harakatlandi. Bu sulhdan oldin musulmonlar bilan Makka mushriklarini o'rtalarida jang jadallar bo'lib turardi. Makka mushriklari tijoratlarini ham to'xtatib qo'ygan edi. Bo'lsa-da juda ham oz sonlik karvonlar borib, qiyinchiliklar bilan tijorat ishlarini amalga oshirar edi. Endi mana shu paytda sulh davrida Makka mushriklari ham bemalol tijoratlarini amalga oshirib, Shomga tijorat karvonlarini bemalol jo'natib turishdi. O'sha davrda asosan ikkita katta buyuk mamlakat bor edi. Biri Fors, ikkinchisi esa Rum edi. Rim deymiz, hozir biz buni endi Rum deb zikr qilaveramiz. Ana shu ikkita mamlakatga payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam maktub jo'natib, o'zlarini payg'ambar ekanliklarini e'lon qilib, ularni islomga chaqirdilar. Demak, Fors mamlakatining podshohi Kisra deb atalardi va Rumning podshohi esa xo'p Qaysar deb nomlanar edi. Nima uchun? Misol uchun Rumning podshohlarini Qaysar deb atalardi desa, Qaysar degan so'zning ma'nosi yirtish, yorish degan ma'nolarni bildiradi. Voqea shundan iboratki, bir ayol homilador bo'lib, tug'ish payti yaqinlashgan paytda ayol vafot etadi va uning qornini yorib bolasi olinadi. Kelajakda o'sha bola Rumga juda saltanatli podshoh bo'ladi va undan keyingi podshohlarning hammasining nomi Qaysar deb nomlanadi. Bu onasining qornidan yorib olinganligi uchun Qaysar degan nom bilan ataladi va undan keyingi Rumning podshohlarining hammasi Qaysar deb nomlana boshlaydi. Demak, bu bir tarixiy xabar, ma'lumotga ega bo'lsak, albatta yaxshi bo'ladi. Ana shu paytda demak, Rumning podshohi xo'p Herakl bo'ladi, buning nomi. Herakl o'zi munajjim bo'ladi. Ya'niki yulduzlarga qarab pol ochadigan odam bo'ladi. Shu bilan birgalikda nasroniy diniga mansub bo'ladi. Bu o'zini o'sha munajjimlik tajribalaridan bir narsani biladiki, yaqindagina bir xatna qilingan
inson bularning ustida hukmron bo'lishligi, bularni yerlarini kelib egallashligi to'g'risida o'zining o'sha munajjimligidan kelib chiqqan ma'lumotlarga ega bo'ladi. Shu paytda Busroning hokimidan ham xabar keladiki, bir payg'ambar chiqibdi degan xabar kelib qoladi. Shunda Xiraql so'raydi, u qanaqa payg'ambar ekan? Ular xatna qilinadigan insonlarmikan, xatna qilinmaydigan insonlarmikan deb so'raganda aytiladiki, yo'q, ular xatna qilinarkan deyiladi. Chunki arablar o'sha paytda ham xatna qilinadigan xalq bo'ladi. Ana shu paytda Rumiya degan bir shahar bo'ladi. Rumiya degan shaharda uning valisi ham xuddi Xiraqlga o'xshagan bir munajjimlik bilan shug'ullanadi. Ana unga ham Xiraql maktub jo'natib, menga mana shu munajjimlikdan bir narsa ma'lum bo'lyaptiki, bizning saltanatimizni xatna qilingan bir toifa kelib egallar ekan deganda, xo'p, Rumiyaning hokimi ham u ham shu ahli kitob bo'ladi, u ham munajjimlik bilan shug'ullanadi. U ham aytadiki, menga ham xuddi shu narsalar ma'lum bo'lyapti dedi. Ana shu paytda, demak, payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni maktublari ham Busroga yetib keladi. To'g'ridan to'g'ri Baytul Maqdisga kelmaydi, chunki uzoqroq bo'ladi. Birinchi payg'ambar alayhi salatu vasallamni maktublari Busroga jo'natiladi. Busrodan keyin Iliyo deydi. Iliyo degani Baytul Maqdisni bitta nomi Iliyo deyiladi. O'sha paytida Xiraql Iliyoga, ya'ni Baytul Maqdisga kelgan bir payt bo'ladi. Baytul Maqdisga kelib turgan paytda Busroni hokimiga payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Dihyatul Kalbidan maktubni jo'natib, Busroning hokimi Iliyodagi Xiraqlga bu maktubni yetkazadi. Endi Xiraql Baytul Maqdisga qanaqa qilib keladi? Kelishining sababi to'g'risida tarixchilar aytadiki, o'sha paytda Rum bilan Forsning o'rtasida bir katta jang bo'ladi. Diyarli Forslar Rumni juda ko'p shaharlarini egallab, Rumni qo'l ostiga kirgizishligiga juda oz muddat qolgan bo'ladi. Ana shu paytda Rumning podshohi Xiraql nazr qiladi, chunki u ham nasroniy dinida bo'ladi. Aytadiki, agar biz Forslarning ustidan g'olib bo'ladigan bo'lsak, men Baytul Maqdisga borib ibodat qilaman deb nazr qilib qo'yadi. Ana shu asnoda jang bo'ladi. Jangda o'zi aslida Forslar Rumliklarni qamalga olgan bo'ladi. Forslarning ichidagi bitta sarkardasining Forslarning nimasi podshohi bo'shatishlik arafasida turgan paytda bundan Rumliklar xabar topib, endi o'rtada ig'vo aralaydi. Haligi sarkardani o'zlariga sotib oladi va natijada Rumliklar Forslarning ustidan g'alaba qozonadi. G'alaba qozongandan keyin endi Xiraql o'zini nazriga vafo qilishlik uchun Baytul Maqdisga keladi. Busroning hokimiga payg'ambar alayhi salatu vasallamdan maktub yetib keladi va ana shu maktubdan Xiraql xabar topadi. Xabar topgandan keyin aytadiki, Muhammad alayhi salomdan maktub kelibdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qavmidan kim bor? Kimni topsak bo'ladi deganda Xiraqlning ayonlari aytadiki, Shomga Qurayshning karvoni kelgan. Ana shu karvondagilar yaxshi biladi. O'shalar bilan agar gaplashadigan bo'lsak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqida yaxshi bir xabarlarni eshitishimiz mumkin degan o'rtada bir maslahat bo'ladi. Ana shu joydan hadis boshlanadi. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. بسند المتصل منا إلى الإمام أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله
قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس رضي الله عنه أخبره أن أبا سفيان بن حرب أخبره أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش وكانوا تجارا بالشام في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماد فيها أبا سفيان وكفار قريش فأتوه وهم بإلياء فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم ثم دعاهم ودعا بترجمانه فقال أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي فقال أبو سفيان فقلت أنا أقربهم نسبا فقال أدنوه مني وقربوا أصحابه فاجعلوهم عند ظهره ثم قال لترجمانه قل لهم إني سائل هذا عن هذا الرجل فإن كذبني فكذبوه فوالله لولا الحياء من أن يأثروا علي كذبا لكذبت عنه. بو حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما دان رواية قلنجان. بو حديثنا أبو سفيان بن حرب Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuga o'zlari xabar qilib aytib berganlar. Abu Sufyan ibn Harb boshida musulmon bo'lmagan. Ana mana shu voqea bo'lgan paytda ham musulmon bo'lmagan. Keyin musulmon bo'lgandan keyin Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaga oldin bo'lgan voqeani aytib berganlar. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Sufyan va Makka Qurayshlari bilan sulh tuzgan bir muddatning ichida Abu Sufyan Quraysh karvoni bilan birgalikda Shomda safarga chiqqan edi. Ana shu paytda, xo'p, Hiraql ularga bir odamni jo'natdi. Odam bordi, chaqirib keldi o'z majlisiga. Shu paytda Hiraqlning atrofida Rumning zodagonlari bor edi. Summa da'ahum, ya'ni Qurayshliklarni chaqirdi va da'a bi tarjumanihim o'zining tarjimonini ham chaqirdi. Ya'ni arab tilida so'zni o'g'irib beradigan tarjimonni chaqirib, shunda Hiraql Qurayshliklarga aytdiki, o'zini payg'ambarman deb da'vo qiladigan bu kishiga qaysi birlaringni nasablaring yaqin? Shunda Abu Sufyan aytadiki, nasab jihatidan men eng yaqinlari men bo'laman dedi. Shunda Hiraql aytdiki, adnuhu minni, uni menga yaqin keltiringlar va uning hamrohlarini ham yaqinlashtiringlar u uning hamrohlarini Abu Sufyonni orqasiga qo'yib qo'yinglar dedi. Keyin tarjimoniga aytdiki, qul lahum, ularga ayt, men bu kishi haqida so'rayman. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqida ketyapti. Men bu kishi haqida so'rayman. Agar mana bu Abu Sufyan menga yolg'on gapirsa, fakazzibuhu. Uni sizlar yolg'onchiga chiqaringlar. Qarang, sahnani qarang. Hiraql ham aqlli odam, bir mamlakatni podshohi. Abu Sufyanni oldiga o'tkazib qo'ydi-da, uning hamrohlarini orqasiga o'tkazib qo'ydi. Sabab agar bu yolg'on gapiradigan bo'lsa, yuziga qarab turganda ashablari bu yolg'on gapiryapti deyolmaydi. Yoki yana bir ikkinchi hikmat ham bor buni ichida. Misol uchun bir kishini o'tkazib qo'yib, undan savol so'ragan paytda yolg'on gapiradigan bo'lsa, orqadagilarning yuzidan bilinadi bu, seziladi. Mana shu sahnani tashkillashtirdi. Demak, tarjimon ham turibdi bu o'rinda. Xo'p. Abu Sufyan bir gapni gapiradi mana shu yerda. Aytadiki, mening hamrohlarim meni yolg'onchi ekanligimni tarqatib, odamlarga yoyib yurishligidan hayo qilmaganimda edi, Muhammad haqida rosa yolg'on gapirib olardim dedi. Abu Sufyan musulmon emas o'sha paytda, lekin bu yoqda zino rivojlangan. Hamma fahish ishlar bo'lyapti arablarni ichida. Sudxo'rlik bo'lyapti, qimorbozlik bo'lyapti, fahish ishlar bo'lyapti, lekin yolg'ondan or qilyapti bu. Aytayaptiki, Abu Sufyan
payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rarga ko'zi yo'q o'sha paytda, musulmonlarni ko'rarga ko'zi yo'q, musulmonlarni hattoki qatl qilishlikka haris bo'lib turgan bir payt. Aytayaptiki, agar men bu atrofimdagi odamlar meni yon atrofga mana yolg'onchi, bu yolg'onlarni gapirdi Muhammad haqida deyishidan hayo qilmaganimda rosa yolg'on gapirardim deyapti. Chunki yolg'on gapirishga rosa katta imkoniyat tug'ilgan edi mana shu paytda. Endi mana shu o'rinda bitta narsaga azizlar e'tibor berishligimiz kerak bo'ladi. Bu bizga juda ham katta ibrat. Qanaqa ibrat desa, bugun bizning ahvolimiz qanaqa? O'sha paytda Abu Sufyan hali musulmon bo'lmagan edi. Musulmonlarni juda ham yomon ko'rar edi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida bir dona ham yolg'on gapni gapira olmadi, ayta olmadi. Chunki ularda o'sha paytda yolg'ondan hazar qilish bor edi. Or nomus degan narsalar bor edi. Boshqa gunohlar bo'lsa-da, lekin bundan ehtiyot bo'lar edilar. Chunki bular yolg'onni juda ham qabih sanashganliklari uchun mana shu gapni gapirdi. Xo'p. Endi mana shu bitta jumlaga ham to'xtalib o'tamiz. Madda dedi, o'zi muddat so'zidan olingan. Bir muddatga kelishuv bo'lsa, o'shanga madda degan so'z ishlatiladi. Xo'p. Endi voqeani yana davom ettiramiz. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqida so'raganda eng nasabi yaqin odamdan so'rayapti. U demak o'sha paytda Abu Sufyon edi. Hiraql mendan eng avval so'ragan narsa shu bo'ldiki, sizlarning oralaringizda uning nasabi qanaqa edi? Shunda Abu Sufyon aytadiki, men aytdimki, huwa fina zu nasabin, u bizning oramizda nasabdor kishi. Yana Hiraql so'radi. Sizlardan biror kishi bu kishidan oldin mana shu da'voni qilib chiqqanmidi? Ya'niki payg'ambarlik da'vosini qilganmidi? Abu Sufyon aytadiki, yo'q dedi. Ya'niki bu so'zni bundan oldin bironta kishi aytgani yo'q. Hiraql savol beryapti. Xo'p. Uning ota-bobolaridan birortasi podshoh bo'lganmi? Abu Sufyon, yo'q. Odamlarning zodagonlari, boylari, mansabdorlari ergashayaptimi unga yoki zaif hol faqir miskinlar ergashayaptimi? Abu Sufyon, yo'q, balki zaif hol insonlar ergashayapti, ya'ni ko'pchiligi zaif hol insonlar. Hiraql, ularning soni ko'paymoqdami yoki kamaymoqdami? Abu Sufyon, balki ularning safi kengayib ko'paymoqda. Hiraql, uning diniga kirganlardan birortasi u dindan norizo bo'lib, dindan qaytib murtad bo'layaptimi? Abu Sufyon, yo'q, murtad bo'lgani yo'q. Mana shu o'rinda biroz mulohaza bor, ana shu mulohazaga to'xtalib o'tamiz. Ana shu paytda bir inson, Abdulloh ibn Xatal degan odam murtad bo'lgan edi. Hudaybiyya sulhidan keyin murtad bo'lgan edi. Lekin nima uchun Abu Sufyon ha, murtadlar bor demadi? Buning sababi ikkita. Birinchisi, Abu Sufyon Abdulloh ibn Xatalni murtad bo'lganidan xabari yo'q edi. Bu birinchi javob shu. Ikkinchi javob shuki, qarang. Hiraql nima deb savol beryapti? Uni diniga kirganlardan birortasi shu dindan g'azablanib, norizo bo'lib dindan murtad bo'lganmi degan savolni beryapti-da. Abu Abdulloh ibn Xatal bu dindan nafratlanib yoki dindan norizo bo'lib dindan qaytmagan, mol dunyo uchun dindan qaytgan edi. Nima bo'lgan voqeani eslab o'tamiz endi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abdulloh ibn Xatalni bir yosh yigit bilan chorva hayvonlarini zakotini yig'ishlikka jo'natgan edi. Bular borib chorva hayvonlarini yig'ib, qancha moli dunyo qo'liga kirgandan keyin haligi yosh bolani o'ldirib, hamma zakotga olingan chorva hayvonlarini olib kofirlarga qo'shilib ketib, keyin payg'ambar alayhissalotu vasallamni haqlariga hajviyalarni aytdi. Demak, buning dindan qaytishligi islom dinidan norizo bo'lib qaytmagan edi, balki
dunyo uchun qaytgan edi. Savol beradigan Herakl ham aqlli odam, Abu Sufyon ham aqlli odam. Yo'q, dinidan qaytganlar bor deb o'tirmadi, yo'q dedi. Ya'ni dindan noriza bo'lib murtad bo'lgani yo'q degan javobni berdi. Xo'p. Endi keyingi savol javoblarga o'tamiz. Herakl savol beryapti. Qabla an yaqula ma qala. Sizlarning oralaringdagi o'sha payg'ambarlik da'vosini qiladigan kishi, xo'p, bu so'zni aytishidan oldin, payg'ambarlik da'vosini qilishligidan oldin uni yolg'onchilikda ayblarmidilaring? Yo'q, ayblamaganmiz. Herakl, u xiyonat qilganmi? Abu Sufyan, yo'q. Xiyonat qilmagan. Qarang, shundoq bir javobni beryaptiki, hozir biz u bilan bir bitim muddatini ichida turibmiz. Hali shu paytgacha undan xiyonat bo'lmadi. Endi bundan buyog'iga nima bo'ladi bilmaymiz dedi. Qarang. La nadri ma huwa fa'ilun fiha. Shu muddatning ichida u nima qilishini bilmaymiz dedi. Abu Sufyon aytadiki, "Va lam tumakkinni kalimatun adkhulu fiha shay'an ghayru hadhihi al-kalima." Abu Sufyan aytayaptiki, men Herakl bilan suhbatlashgan suhbatimning ichida mana shundan boshqa so'zni kirgizishlikka imkoniyat topolmadim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqida sal noto'g'riroq gapirgan bitta gapi shu edi. Abu Sufyan aytdiki, undan g'addorlikni, xiyonatkorlikni ko'rganmisizlar deganda, yo'q. Shu paytgacha ko'rmadik, lekin hozir biz sulhda turibmiz. Hudaybiya sulhi tuzilgan bo'lgan. Endi bundan buyog'iga nima qiladi, uni bilmaymiz dedi. Uning haqiga gapirgan yomon gapim shu bo'ldi. Undan boshqa gapni kirgizolmadim. U aslida bu ham yomon gap emas edi. Mana shu o'rinda ham siz bilan bizga juda ham katta ibrat bor ekanda, qarang. Xo'p, payg'ambar alayhisolatu vasallam haqida qancha yolg'onni to'qsa bo'lardi. O'sha paytda iymon keltirmagan edi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida bilmagan narsasini gapirmadi, yolg'onni gapirmadi. Bugun biz nima ish qilyapmiz? Birovni shaniga shundoq gaplarni, ko'rmagan gapimizni ham gapiryapmiz. Eshitmagan gapimizni ham gapiryapmiz. Yo'inki har xil xabarlardan eshitib olib turib, uni undoq ekan, buni bundoq ekan degan gaplarni gapiryapmiz. Bizning ahvolimiz nima bo'lar ekan qiyomat? Ikkita nomusulmon odamning o'rtasidagi suhbatni eshityapsizlar. Ikkita nomusulmon insonning o'rtasidagi suhbat payg'ambar alayhisolatu vassalomga o'sha paytdagi dushman bo'lgan insonlarning o'rtasidagi suhbatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida zarracha bir yolg'on va buxtonni gapirishga jur'at qila olmayapti. Demak, o'sha paytlarda ham hali islom kirib kelmagan bo'lsa-da, musulmon bo'lmasa-da, lekin xiyonatdan qo'rqqan odamlar, yolg'ondan qo'rqqan, buxtondan qo'rqqan. Bu juda ham katta ibrat oladigan joylari mana shu hadisni. Qarang, shundan boshqa kalimani kirgizishga imkoniyat topa olmadim deganlar. Xo'p, keyin sizlar bilan uning o'rtasida jang bo'lib turibdimi dedi. Keyin Abu Sufyon javob berdi. Ha, u bilan bizning o'rtamizda jangu jadallar bo'lib turadi dedi. O'sha paytda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan, ya'ni musulmonlar bilan Makka mushriklarining o'rtasida jangu jadallar bo'lib turardi. Ana shu jangu jadallar haqida xabar berdi. Qultu al harbu baynana va baynahu sijalun. Xo'p, ular bilan sizlarning o'rtalaringdagi jang qanaqa bo'lardi desa, Abu Sufyon aytayaptiki, ular bilan bizning o'rtamizdagi jang navbatma-navbat bo'lardi. Xo'p, gohida ular g'olib kelardi, gohida bizlar g'olib kelardik dedi. Qala, mada ya'murukum? Herakl savol beryapti. U sizlarni nimaga buyurardi? Abu Sufyan javob beryapti. Yolg'iz Allohning o'ziga ibodat qilinglar va unga biror narsani shirk keltirmanglar va ota-bobolaring aytgan narsalarni tark etinglar, ya'ni butlarga sig'inishni tark etinglar.
va bizlarni namozga buyurardi, zakotga buyurardi, rostgo'ylikka buyurardi, poklikka buyurardi va siylai rahmga buyurardi dedilar. Mana shu bobimizga tegishli joyi shu. Ya'niki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga keltirilgan vahiyning sifati, kayfiyati haqida gap boryapti. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga keltirilgan vahiy shundan iborat ekan. U kishi, xo'p, yaxshilikka buyurar ekanlar. Yolg'iz Allohning o'ziga ibodat qilib, unga biror narsani shirk keltirmaslikka buyurar ekanlar. Mana shu yerda birinchi tavhidni zikr qilinyapti. Va ota bobolari aytadigan so'zlarni tark etishlikka, ya'ni butlarga sig'inishlikni tark etishlikka buyuryapti. Namozga buyuryapti, zakotga, rostgo'ylikka, poklikka va siylai rahmga buyurilyapti. Demak, tarjimatul bob mana shu, ya'niki vahiy qanaqa desa, vahiyning kayfiyati haqida gapirilyapti. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni vahiylarining sifati shundan iborat edi. Faqala litarjuman. Ana undan keyin Hiraql tarjimoniga aytdi. Qul lahu. Unga aytgin. Men undan o'sha payg'ambarlik da'vosini qiladigan kishining nasabi haqida so'rasam, u menga aytdiki, u nasabdor dedi. Xuddi payg'ambarlar xuddi shuningdek o'zining qavmining ichidagi nasabli insonlardan yuboriladi. Yana men undan so'radimki, sizlardan birortangiz, xo'p, bundan oldin bu da'vo qilib chiqqan narsani da'vo qilganmidi, payg'ambarlikni aytganmidi deb so'rasam, u yo'q deb javob berdi. Men aytamanki, agar sizlardan oldin biror kishi payg'ambarlikning da'vosini qilib chiqqan bo'lganda edi, bu undan ibrat olib, men ham payg'ambarman deb payg'ambarlik da'vosini qilgan bo'lishi mumkin edi. Xo'p. Va men sendan so'radimki, uning ota-bobolaridan birortasi podshoh bo'lganmi desam, yo'q deding. Agar uni ota-bobolaridan birortasi podshoh bo'lganda, men aytardimki, u ota-bobosining podshohligini talab qilyapti deb aytgan bo'lar edim. Yana Hiraql aytadi, men sendan so'radimki, unga zaif hol insonlar ergashayaptimi yoyinki zodagonlar ergashayaptimi deb so'raganimda, sen aytdingki, zaif hol insonlar, oddiy kambag'allar unga ergashayapti deding. Payg'ambarlarga aksar ergashadiganlar oddiy zaif hol faqir miskinlar bo'ladi dedilar. Ya'ni ki bu degani zodagonlar ergashmaydi degan gap emas, kam ergashadi deyilgan. Chunki, xo'p, bular ahli kitob edi. Nima uchun Hiraql bu gaplarni payg'ambar alayhisolatu vasallam haqida bu alomatlarni aytayapti desa, u ahli kitob edi. Kitobdan bilar edi bu narsani. Ya'niki Alloh taoloning odati shunaqa ekan. Oldin payg'ambarlarga zaif hol odamlar ergashar ekan, kambag'al, oddiy hol, bechoralar ergashar ekan. Bu Alloh taoloning odati ekan. Yana Hiraql aytadi, men sendan so'radim, xo'p, ular ko'paymoqdami yoki kamayib bormoqdami desam, ular ko'payib bormoqda deding. Iymonning ishi xuddi shunday bo'ladi, to'inki iymon islom mukammal bo'lguniga qadar. Ya'niki zaiflikdan boshlanadi. Ya'niki kam sonlikdan boshlanib, sekin mukammal bo'lguncha ko'payib boradi. Men sendan biror kishi uning diniga kirganidan keyin shu dindan nafratlanib yoki dindan norizo bo'lib murtad bo'lyaptimi deb so'rasam, sen yo'q deding. Iymon xuddi shunday bo'ladi. Qachoniki iymonning nuri qalbga singib ketadigan bo'lsa, qalb bilan aralashib ketadigan bo'lsa, demak insonda shunday kayfiyat paydo bo'ladi. Haqiqiy iymonni lazzatini topsa, qalbiga iymonning halovati, nuri singib ketadigan bo'lsa, inson bu dinidan hech qachon nafratlanmaydi. Demak, hozir shuning uchun haligi bir xil missionerlarga ergashib, dindan qaytadiganlar musulmon bo'lib boshqa dinga o'tib ketdi deydiganlarni nimasi sababi shu. Ya'niki qalbiga o'sha iymonning nuri kirib, iymonning nuri qalbiga singib ketmaganligidan u. Agar singib ketadigan bo'lsa, bu hech qachon dinidan norizo bo'lib dinidan qaytmaydi. Yana men ular bilan sizlarning o'rtalaringdagi jang haqida so'rasam, aytdingki, gohida ular g'olib bo'ladi, gohida biz g'olib bo'lamiz dedilaring. Islomning ibtidosida xuddi shunday bo'ladi. Alloh taolo
musulmonlarni imtihon qilishlik uchun goh g'olib qiladi, goh mag'lub qiladi. Xo'p. Yana men sendan so'radim. Bima ya'murukum, sizlarni u nimalarga buyuryapti desam, sen aytdingki, Allohga ibodat qilishga buyuryapti. Unga biror bir narsani shirik qilmaslikka buyuryapti. Butlarga sig'inishlikdan qaytaryapti. Namozga, rostgo'ylikka, poklikka buyuryapti deding. Agar seni mana shu aytgan so'zlaring haq bo'ladigan bo'lsa, u mening mana shu qadamlarimni o'rnini ham egallaydi dedi. Qarang, demak, Herakl o'sha Rumning podshohi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqida bir qancha narsalarni so'radi, alomatlarni so'radi. Chunki ular ahli kitob bo'lganligi uchun payg'ambarning alomatini yaxshi bilardi. Abu Sufyon payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning alomatlari haqida gapirib bergandan keyin payg'ambar alayhissalomning haq payg'ambar ekanligini go'yoki bu e'tirof qildida. Agar seni shu aytgan gaplaring haq bo'ladigan bo'lsa, mening mana shu ikki qadamimni o'rnini ham u kelib egallaydi dedi. Endi bitta savol tug'iladi. Mana shu alomatlar qat'iy dalil bo'ladimi? Desa, ulamolar aytadilarki, to'g'ri, bu payg'ambar alayhissalomning alomatlari edi. Herakl buni aytib berdi. Go'yoki e'tirof ham qildi. Buning o'zi qat'iy dalil bo'lmasa-da, lekin u nasroniy bo'lganligi uchun o'zlarining kitoblaridagi bashoratlar bilan bilar edi. Demak, bashorat va alomat ikkovi birlashib, go'yoki bunga dalil paydo bo'ldi endi. Herakl aytadi. Waqad kuntu a'lamu annahu kharijun. Men u payg'ambarni chiqqanligini bilardim-u, lekin sizlardan chiqadi deb o'ylamagan edim dedi. Nima uchun desa, o'sha paytdagi arablarning ahvoli hammaga ma'lum bo'lgan, ya'ni rivojlanmagan, cho'lda yashaydigan bir xalq bo'lgan. Ular o'ylardiki, chiqsa ham shu katta-katta buyuk mamlakatlardan chiqadi deb o'ylardi. Shuning uchun aytdiki, chiqqanligini bilardim-u, lekin sizlardan chiqadi deb o'ylamasdim dedi. Endi Herakl'ning gapiga qarang, aytadiki, agar men unga yetib bora olsam, u bilan uchrashishlik uchun barcha mashaqqatlarni ko'tarib bo'lsa ham uchrashardim. Walau kuntu indahu, agar uning huzurida bo'lganimda uning oyoqlarini yuvardim dedi. Ya'niki, men agar unga yetsam, shunchalik ehtirom qilar edim, xizmatini qilar edim degani. Lekin bu go'yoki buni gapidan shu narsa sezilyaptiki, men yetolmayman. Men bora olmayman. Agar men borsam, men musulmon bo'lsam, men iymonga kelsam, xalqim meni yanchib tashlaydi demoqchi. Lekin bu xom xayol. Alloh taolo o'zi salomat saqlar edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Herakliga maktub jo'natdi. Aslim taslim. Musulmon bo'lsang salomat bo'lasan, dunyoda ham salomat bo'lasan, oxiratda ham salomat bo'lasan dedi. Bu payg'ambar alayhisolatu vasallamning tillaridan chiqqan so'z edi, salomat bo'lar edi. Endi payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ikkita elchilari bor edi. Bittalari Dihiyatul Kalbi, ikkinchilari Jarir ibn Abdulloh al-Bajali. Ikkovlari ham nihoyatda go'zal va chiroyli edilar. Xo'p, qarang, payg'ambar alayhisolatu vasallam Dihiyatul Kalbini elchi qilib jo'natardilar. Hattoki Jabroil alayhissalom ham Dihiyatul Kalbini suratida kelardi. Shunda ma'lum bo'ladiki, demak, jo'natiladigan elchilar qomatli va chiroyli, go'zal bo'lishligi matlub ekan, ya'niki payg'ambar alayhissalotu vasallam Dihiyatul Kalbini bekorga tanlamagan ekanlar. Endi Abdulloh ibn Bajali, u kishi ham shunaqa go'zal bo'lgan ekanlarki, bu ummatning Yusufi bo'lgan ekanlar. Bu kishi ko'chaga chiqsa, ayollar bu kishini kuzatar ekan, tomosha qilar ekan go'zalligini. Hatto inki odamlar fitnaga tushib qolmasligi uchun yuzlarini yopib yurar ekanlar. Xo'p. Endi qarang. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning maktublari avval Busroga keldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Busroda 2 marta safar qilgan edilar bundan oldin. Birinchi marta amakilari bilan birga safar qilgan paytlarida Buhayra rohibni ko'rgan edi. Ikkinchi safarlarida esa Nastur degan nasroniy kishini ko'rib uchrashgan edi.
Undan keyin Hiraqil Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni maktublarini chaqirdi. Ya'niki, maktubni keltiringlar dedi. U maktubni Busroning hokimiga Dihyatul Kalbi orqali Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jo'natgan edilar. Demak, ana endi bu qissamiz deyarli oxirlashib boryapti. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni endi maktublari keltirildi. Endi maktub bilan tanishib o'tamiz. Maktubda Bismillahirrohmanirrohim min Muhammadin Abdillahi va Rasulihi ila Hiraqla Azimir Rum. Xo'p. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning bandasi va rasulidan Rumning ulug'i Hiraqlga deb birinchi Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlaganlar. Ana mana shu yerda bir ikkita masalalar ko'riladi. Xo'p, endi Bismillahirrohmanirrohim bu maktubni boshida musulmon odam bir maktub yozadigan bo'lsa, maktubini avvalida Bismillahirrohmanirrohim bo'lishligi kerak ekan. Bu sunnat ekan. Uni kimga jo'natilishligidan qat'iy nazar bo'lmasa, u Hiraqil hali musulmon emas edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam maktubni boshida Bismillahirrohmanirrohim degan edilar. Shuning uchun men bu maktubimda Bismillahirrohmanirrohimni yozsam, uni oyoq osti qiladimi degan narsalar bo'lmasligi kerak. Chunki bunga rioya qilgan eng ulug' zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'ladilar. Lekin shu maktubni bir hali musulmon bo'lmagan insonga jo'natgan paytlarida ham Bismillahirrohmanirrohim deb yozdilar. Qandayki Kisroga jo'natgan paytda haqiqatan maktubni oyoq osti qildi-ku, yirtib tashladi-ku. Lekin Bismillahirrohmanirrohim bor edi. Bundan bizga ma'lum bo'ladiki, demak, maktubda Bismillahirrohmanirrohim bo'lishligi kerak ekan. Endi bir kishi maktub yozganda, maktub kim tomonidan ekanligini avval ko'rsatish kerak ekan. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu yerda birinchi ismlarini qo'ydilar, keyin Abdillah dedilar. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Alloh taolo o'ziga eng yaqin olgan joylarda abd deb, ya'ni bandamiz deb nomlagan. Misol uchun payg'ambar alayhi salatu va salomni sayr qilgan paytlari, ya'ni Makkadan Baytul Maqdisga sayr qilishliklari, undan keyin Sudratul Muntohagacha chiqishlari, o'sha kechadagi oyatda Alloh subhanahu va taolo o'z bandasini sayr qildirgan deb keltirgan. Eng yuqori maqom bandalik maqomi. Inson qanchalik, misol uchun, Alloh taologa yaqin bo'lsa, shunchalik bandaligi ham oshib boraveradi. Bundan payg'ambar alayhi salatu vasallam o'zlari faxrlanardilar ham. Musulmon odam birovga azor bermaslikni yo'lini ko'rish kerak. Hattoki maktubda ham birovga azor bermaslik kerak. Bu ham rosa katta ibrat bizga. Xo'p, ulug' zotlardan bittalarini farzandlari bo'lgan ekan. Farzandlari otalariga xat yozib jo'natganda, otalari: "O'g'lim, men sizni xatingizni oldim, o'qidim. Allohga shukrlar bo'lsinki, siz yozish, chizishni ham yaxshi o'rganibsiz. Lekin xatni ham bundan-da yaxshi yozishni o'rganing. Xatda birovga azor bermang" degan nasihatlarni qilgan ekan. Demak, biz xat yozamizmi? Birovga gapiramizmi? Yoki birovni oldida o'zimizni tutib turishimiz, holatimizni namoyon qilishda ham hamma jihatlarda biz doimo insonlarga azor bermaslikni o'ylashligimiz kerak. Ana shunda mu'min odam mukammal bo'ladi va qiyomatda ko'p narsadan salomat bo'ladi. Azordan saqlanishligimiz kerak, xususan maktubda ham. Bu maktubda payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Rumning kattasiga dedilar. Rumning podshohiga ham demadilar. Chunki u kishini payg'ambar alayhi salatu vasallam podshoh deb bilmas edilar. Ya'ni podshoh deb e'tirof qilmas edilar. Birinchisi, shu bilan birgalikda uni yerga ham urmadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Rumning kattasi, ulug'i deb o'z hurmatini o'z joyiga qo'ydi. Chunki u inson Rumning podshohi bo'lib, Rum xalqining e'tiborida, Rum xalqi izozlaydigan odam edi.
agar chandiki musulmon bo'lmasa ham har bir insonning o'zini manziliga qo'yishga o'rganishligimiz kerak. Qaysiki islomning go'zalligi. Ulug' hikmat bor, insonlarni o'z manziliga qo'yinglar degan. Xo'p, shu o'rinda kofirga salom berib bo'ladimi, bo'lmaydimi degan masala ham ko'tariladi. Ko'p ulamolarimiz aytadilarki, yo'q, nomusulmon bo'lgan odamga kofirga salom berib bo'lmaydi deganlar. Lekin Alloma Shomiy aytadilarki, zarurat bo'lganda salom bersa bo'ladi deganlar. Endi maktubni davom ettiramiz. Xo'p, ikki oyog'ini yuvardim deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni go'yoki e'tirof qilganday bo'ldi. Endi shu maktubni davomini o'qiymiz. Qarang, bismillahir rohmanir rohim deyildi. Undan keyin salamun ala man ittaba'a al-huda, hidoyatga ergashganlarga salom bo'lsin. Ammo bad deb payg'ambar alayhisalatu vasallamni endi maktublardagi asosiy yo'llanmalar, asosiy maktubning mazmuni ifodalanyapti. Payg'ambar alayhisalom aytadilarki, men seni islom da'vatiga chorlayman. Musulmon bo'lgin, ikki dunyoda salomat bo'lasan. Alloh taolo seni ajringni ikki marta beradi. Agar yuz o'giradigan bo'lsang, arisiyinlarning, ya'ni seni xalqingning ham gunohi sening bo'yningga bo'ladi, deb payg'ambar alayhisalatu vasallam maktubning asosiy mazmunini zikr qildilar. Endi maktubning mazmuni bilan tanishib o'tamiz. Ammo ba'd endi bismillahdan keyin, o'sha gaplardan keyin islomning da'vatiga chorlayman de. Bida diayatul islam degan so'z ishlatildi. Diayatul degani islom da'vati, islom chaqirig'i degan ma'noni bildiradi. Demak, payg'ambar alayhissalom aytdilarki, musulmon bo'lsang salomat bo'lasan. Haqiqatan inson musulmon bo'lsa dunyoda ham oxiratda ham salomat bo'ladi. Alloh taolo seni ajringni ikki marta beradi deyapti. Qanaqa desa, oldin nasroniy bo'lgan, endi musulmon bo'ladi. Ikki marta beriladi. Bu birinchisi, ikkinchisi, o'zi musulmon bo'lgandan keyin xalqi ham musulmon bo'ladimi? O'ziniki va xalqiniki beriladi. Agar yuz o'giradigan bo'lsang, xalqingni gunohi ham sening bo'yningga tushadi, dedilar. Endi maktubni davomi. Ya ahlal kitabi, ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Mana bu oyati karimada, ey ahli kitoblar, sizlar bilan bizning o'rtamizda teng bo'lgan kalimaga kelinglar. U teng bo'lgan kalima nima desa, Alloh taoloning o'zigagina ibodat qilaylik va unga biror narsani shirk keltirmaylik. Ba'zimiz ba'zimizni iloh qilib olmasin. Fa in tawallaw, agar ular yuz o'girsalar, faqulu shadu, nima deyinglar? Sizlar guvoh bo'linglar, bi anna muslimun, bizlar musulmonmiz. Bu oyati karimani qarang, juda go'zal odob bor bunda. Ey ahli kitoblar, deyapti. Demak, ulamolar aytadilarki, ahli kitoblarni kofir deb murojaat qilmaslik kerak, agar o'ziga yoqmaydigan bo'lsa. Ahli kitoblarga ya ahlal kitob deyish kerak, ey ahli kitoblar deyishlik kerak. Fatvoi olamgiriyada shu gap gapirilgan ekan. Misol uchun, bir ahli kitobga kofir deydigan bo'lsang, g'azabi qo'ziydigan bo'lsa, unga kofir degan so'zni ishlatmagan. Mana Alloh taoloning o'zi ey ahli kitoblar degan murojaatni keltirdi. Endi ular bilan bizning o'rtamizdagi teng bo'lgan kalima qanaqa desa, ular ham Allohga ibodat qilgan, bizlar ham Allohga ibodat qilamiz. Ular ham shirk keltirmaslikka buyurilgan, bizlar ham shirk keltirmaslikka buyurilganmiz. Ularning dinida ham bir-birini iloh qilib olmaslikka buyurilgan, bizni dinimizda ham shunga buyurilgan. Fa in tawallaw, endi ular yuz o'giradigan bo'lsa, o'ziga endi qolgan narsa. Sizlar guvoh bo'linglar, bizlar musulmonmiz. Mayda, sizlar o'zlaring bilasizlar, bunga o'zlaring javob berasizlar degan mazmunni anglatadigan oyati karima mana shu maktubni ichiga kiritildi. Xo'p.
Endi mana shu o'rinda ba'zi bir masalalarga to'xtalib o'tamiz. Azizlar, musulmon odam doimo xulqi go'zal bo'lishlik kerak. Bu inson birovni yaxshilikka chaqirganda, dinga chaqirganda uni bezitib ham qo'ymasligi kerak va to'xtab ham qolmasligi kerak. Chiroyli uslubda doimo unga eslatib, halol haromni o'rgatib turishligi kerak bo'ladi. Shu bilan birgalikda, misol uchun eng avval insonga tavhid kerak. Alloh taoloning birligini tasdiq qilishlik kerak. Shuning uchun payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytmadilarki, men payg'ambarman, iymon keltiringlar, tezda dinga kiringlar demadilar. Yuqoridagi maktubning mazmuniga qarang. Ey ahli kitoblar, siz bilan bizning o'rtamizda teng bo'lgan kalimaga kelinglar. Mana bu da'vatning juda bir go'zal uslubi. Shu bilan birgalikda bir ulug' zotning hayotlaridan zikr qilinadi. Muhammad Taqi Usmoniy hafizahulloh keltiradilar. U kishi bir kuni madrasada tahsil beradilar, dars beradilar, o'tirsalar umuman g'ayri din bo'lgan bitta odam kelib aytibdiki, mana sizlarni madrasalaringa o'qishga kirmoqchiman. O'qishga kirganimdan keyin haqni aniqlab olganimdan keyin musulmon bo'laman debdi. Keyin bu kishi aytibdilarki, sen bu madrasaga kirasan. Bu madrasada umring o'tib ketadi seni. Misol uchun sen haqni aniqlashliging uchun 10 yillab madrasada o'qish shart emas. Avval tavhid. Alloh taoloni bir deymiz. Sizlarning dinlaringda ham Alloh taoloni bir deb biladi. Allohni bir deb bilsang bo'ldi. Vaqtni kutish shart emas desa, ha bo'pti, Alloh taolo bir debdi. Alloh taoloni yagona deb bilaman debdi. Bu qiyin narsa emas debdi. Xo'p, agar Alloh taoloning birligiga iymon keltirsang, rasulga ham iymon keltirib qo'ysang, sen bir to'la musulmon bo'lib qolasan debdi. Ha bo'pti, ha payg'ambarga ham iymon keltirdim debdi. Mana musulmon bo'lding endi sen. Xo'p, endi ibodat qilishing kerak, namoz o'qishing kerak desa, aytibdiki, hamma har xil o'qiydi-ku namozni debdi. Shu men o'rgatganday qilib o'qiver bo'ldi debdi. Shu bilan haligi inson osonlik bilan o'sha kalima keltirib musulmon bo'lib, sekin-sekin namozni o'qib o'rganib, endi qolganini o'rganaverasan ilmni debdi. Demak, islomni inson birovga tushuntirganda juda yengil qilib tushuntirishlik kerak. Islom dini haqiqatan juda ham yengil din. Misol uchun bir og'iz kalima la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni til bilan aytib, dil bilan tasdiqlagan odam inshaalloh musulmon bo'ladi. Endi sekin namoz, ibodat, boshqa narsalar o'z yo'lida tushuntiriladi. Musulmon bo'lgan odamni zimmasiga hamma narsani yuklab qo'ymaydi. Og'ir qilib tashlamaydi. O'sha odam musulmon bo'lganidan keyin bittasi aytibdiki, endi sochingni qirdirib tashla tagidan debdi. U soch qo'yib yurgan odam, ko'chada yurgan odam, kecha musulmon bo'lgan, keyin bu kishining oldilariga kelgan ekan, aytibdiki, to'xta. U kelganda ham shunaqa savol beribdiki, hozir men musulmon bo'lganimdan keyin birinchi qiladigan ishim shu sochimni olishmi debdi. Yo'q, unaqa emas. Mayli, shu soching bilan ham yuraver debdi. Haqiqatan inson musulmon odamlar martabalari har xil bo'ladi. Endi musulmon bo'lgan odam bo'ladi. Ularni bezitmaslik kerak. Ularga islomni yengilligini tushuntirib qo'yish kerak. O'zi sekin-sekin iymoni kuchayib boravergandan keyin, quvvatga engandan keyin sekin-sekin hamma narsani o'zi o'rganib amal qila boshlaydi. Xo'p, endi mana shu o'rinda yana bitta savol tug'iladiki, qarang. Maktub Heraklning huzuriga 6 hijriyda kelgan. Lekin bu oyati karima Najron elchilarini haqida nozil bo'lgan. Najron elchilari 9 hijriyda kelgan. Deb ba'zilar aytadiki, mana shu hadisni zaifga ham chiqarmoqchi bo'ladi. Yo, unaqa emas. Bu aniq hujjat emas. Misol uchun bu oyati karima oldin nozil bo'lgan bo'lishi ham mumkin, ehtimollari bor. U bilan bu hadisni zaifga chiqara olmaymiz. Endi hadisni davom ettiramiz, qarang. Abu Sufyon aytadiki, vaqtiki
Hiraql payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqida aytadigan gapni aytdi. Kitobni o'qib bo'lgandan keyin uning atrofida g'avg'o ko'tarilib ketdi va ovozlarini odamlar xalq balanan ko'tara boshladi. Fa uxrijna, keyin biz chiqarib yuborildik. Shunda Abu Sufyan o'zining hamrohlariga Abu Kabshaning o'g'lini ishi yuksalib ketdi-ya dedi. Innahu yakhafuhu maliku bani Asfar. Ya'ni bani Asfarning podshohi ham bundan xavfga tushdi. Asfar degani sariq degan. Ular sariq tanli bo'lgan-ku. Rumliklar. Abu Sufyan aytadiki, men Muhammadning zohir bo'lganligiga aniq ishonib yurdim. Alloh taolo mening qalbimga islomni soldi dedilar.